Yuqori palataga hayotiga oid yana bir xabar. Oliy Majlis Senati Fan, Ta'lim va Sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasining ishchi guruhi yig'ilishda alkogol va tamaki mahsulotlarining tarqatilishini hamda iste'mol qilinishini cheklash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni muhokama qilindi. Ta'kidlangandek, alkogol va tamaki mahsulotlarining tarqatilishini hamda iste'mol qilinishini cheklash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni sohadagi munosabatlarni tartibga solish maqsadida ishlab chiqilgan. Hujjat fuqarolarning eng avvalo 21 yoshga to'lmagan shaxslarning sog'lig'ini alkogol va tamaki mahsulotlarini iste'mol qilishning zararli ta'siridan, bu bilan bog'liq ijtimoiy va boshqa salbiy oqibatlardan himoya qilishga qaratilgan. Tadbirda o'tkazilgan jamoatchilik monitoringi bilan bog'liq raqamlar keltirildi. Qayd etilishicha, taqiqlangan bolsa-da, savdo do'konlarining 38.8% maktablardan 200 metrdan kam bo'lgan masofada joylashgan. Do'konlarda sigaretalarning 53%, ko'chalarda esa 89% donalab sotilmoqda. Yanada xavotirlisi, tamaki mahsulotlarining 61.2% o'yinchoq va shirinliklar oldiga qo'yilgan. Yig'ilishda qonun bilan kiritilayotgan yangi normalarga nisbatan berilgan takliflar ham muhokama qilindi. Xususan, hujjatning tamaki mahsulotlarining tamakini hamda nikotinni iste'mol qilish moslamalarining aylanishi to'g'risidagi moddasida chekilmaydigan tamaki mahsulotlarini, shu jumladan tarkibida nikotin mavjud bo'lgan chekilmaydigan mahsulotlarni O'zbekiston Respublikasiga olib kirish hamda O'zbekiston Respublikasi hududida realizatsiya qilish taqiqlanishi belgilangan. Masalaning ayni jihati ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Ayniqsa mana snusga to'xtaladigan bo'lsak, snus masalasida bizni agentlik tomonidan İçki İşler Bölümü, Sağlıklı Saklaş Vazirliği, Halk Talimi Vazirliği, Oliy Majlis, şahsen deputatları bilen birge, maşu maktabma maktab, koçama koça, dokanma dokan, yürüp bu narsalar bir neçe ay devamında organıldı. Oddiy bitta misol aytmoqchiman, ben maşu organışlarda, maşu Toshkent şahrida bir neçte maktabda organganımızda, kamida bitta sınıfta 5-6'da kam bo'lmagan bolada, cho'ntagidan, sumkasidan snuslar chiqdi. Donalab sotish holatlari juda ham ko'p. Bugungi kunda mingdan ortiq shoxobchalarda aynan snuslarni bemalol sotuvda ekanligini hammamiz guvohimiz. Eng yomoni shundaki, studentlarni yoki yosh maktabdagi o'sha o'quvchilar tilini tegi tashlab olib, tashlab oldi. Tutuni yo'q, hech narsa yo'q. Ota-onasi ham bilmaydi. O'qituvchi ham kontrol qila olmayapti. O'zbekiston territoriyasida realizatsiyasini biz zabret qo'ydik. İşlab chiqaryapsiz, siz chet elga eksport qilasizmi, ko'ring. Siz bizga taklifingizdan xuddi shu taklifingizdan chiqdingiz, lekin bizni to'liq zapret qilmaymiz. Proizvodstvosi bo'lsin, no lekin realizatsiyaga zapret qo'yamiz deb. Bundan tashqari, iqtisod o'ylagan holda muddatlarni ham belgilab berdik. Bu borada Sog'liqni saqlash vazirligi mas'uli ham vazirlik pozitsiyasini bildirib o'tdi. Milliard dollar investitsiya kiritaman deganini ham, u bilan davlat bugun boy bo'lmaydi. Davlatimizning qudrati juda ham yetadi, hamma narsaga yetadi. Aholimizning sog'ligi hamma narsadan bu oliy ne'mat ekanligini biz bilishimiz kerak. Mazkur qonun yuzasidan xalq deputatlari mahalliy kengashlar, manfaatdor vazirlik va idoralarning takliflari olinmoqda. Ularni inobatga olgan holda senatorlar qonunni yuqori palataning navbatdagi yalpi majlislarida ko'rib chiqishi rejalashtirilgan.